Assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar. Xudoyim kuch-quvvat bersin. Iloyim o'qishga kirib ketdinglar va hokazolar. Testni muhokamaga o'tamiz. Demakki, birinchi testga e'tibor bering. There is an exhibition ... National Gallery. Galereylarga har doim zart qilib qo'yamiz. Zart qilib qo'yadigan bo'lsak, to'g'ri javobimiz B bo'ladi. Muzey galeriyalarga Z qo'yiladi. Ikkinchi testga e'tibor bering. This is the book in Foster. Describes xullas bla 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 ketgan ekan. Xullas men sizlarga bir narsa o'rgatay. In degan predloglar keladi-ku, farqi yo'q predlog. In, of ularga zat qo'yilmaydi. Ularga zat qo'yilmaydi. Ularga qo'yilsa ham which qo'yiladi. To'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. Telefon. Okay. Endi biz mana bu in degan predlogga zat qo'yilmasa, boshqacha variant qo'yganlar bormi? Misol uchun what, where ni qo'yganlar bormi? Yo'q, where ishlatiladi qachon? Qachonki wheredan oldin bironta place tursa. Place store'ga nima kiradi? Country, village, city degan so'zlar bo'lsa-da, undan keyin where qo'yishlaring bo'ladi. Shuning uchun bu javob noto'g'ri. Bu yoqda unaqa narsa yo'q, o'chirib tashlaymiz. What qo'yiladi qachon? What'dan keyin nega kesim kelsin? Nega kesim kelsin? Shunda biz bu javob qilsak bo'ladi. To'g'ri javobimiz which bo'lar ekan. 3-testga to'xtalamiz. To'g'ri javobimiz e'tibor beringlar, use degan bu fe'l. Fe'l tagiga chizib qo'yaman, e'tibor beringlar. Bu fe'l. Fe'ldan keyin nima qo'yaman desa, fe'ldan keyin adverb bo'ladi. Adverblaring ly qo'shimchasi bilan tugaydi. A javobda ly qo'shimchasi yo'q. C javobda ham ly qo'shimchasi yo'q. Differently bo'ladi. Differently degan so'zlaring from degan predlog bilan keladi. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 4-testga e'tibor beramiz. 4-testda scientists say that dolphin intelligence and human intelligence ... in some ways. Xo'sh. To'g'ri javobimizni nima qillaringsa, variantlaring bormi? Yaxshi, hech. Mana bu yoqda and degan so'z bor-ku, and degan so'z bu ko'plikka ishora qiladi. Bu degani is bo'lmaydi degani. A javobdagi is like o'chib ketadi. Endi like ma'nosi yoqtirmoq. Biz bu yoqda like ma'nosini qo'yishimizdan maqsad o'xshash, yoqtirmoq ma'nosini o'chirib tashlayman. Xo'sh, ana endi like bilan elike farqi nimada? E'tibor beringlar, misol tariqasida keltiraman. The son o'g'il farzandi deyapti, is like his father. Tarjimasi yoki mother onasiga o'xshaydi deyapmiz-da. Okay, endi o'taylik mana bu misol bilan. The son and his father are like qilsam xato bo'ladi. Like qilsam xato bo'ladi. Ya'ni bu safar like qilishim kerak. Nima farq sezlaringizsa, mana bu yoqdagi is like dan keyin e'tibor beringlar, tagiga chizib qo'yaman-da. Father degan to'ldiruvchisi bor-da. Objekti bor buni. Objekti bor. Mana bu yoqda like dan keyin objekt yo'q. Objekt yo'q bo'lsa, no object bo'ladigan bo'lsa, no object bo'ladigan, to'ldiruvchisi yo'q bo'ladigan bo'lsa, sizlar nima qo'yar ekansizlar? Like degan so'zni qo'yar ekansizlar. Qanday tushundilar? Testga murojaat qiladigan bo'lsak, mana bu yoqda in some ways deb to'ldiruvchi emas bu. Ma'lum bir jihatda deyapti. Shuning uchun are like o'chirib tashlaymizda are alike degan so'zni tanlar ekanmiz. 5-testga e'tibor beringlar. Even in million years, hatto million yilda ham we ... go back in time. Mana bu in degan so'z, mana predlogimiz vaqt bilan kelsa future ga ishora qiladi. Ramkaga olib qo'yaman-da, yoniga qavsida future deb yozib qo'yaman. Future. Future ga ishora qiladi. Future ga ishora qilsa bu o'tgan zamon bo'lmaydi. Mana bu javob o'chib ketadi. Shulardan bittasini tanlashimiz kerak. Go back in time. Plus future ga ishora qilganda to'g'ri javobimiz C bo'ladi. A bilan meni o'chirib tashlaymiz. Bular present ga ishora qiladi. Future ga ishora qilgan variantimiz won't be able to go back in time. O'tmishdan qayta olmas ekanmiz. Xo'sh. Mana bu test rosa qiziq testlardan bittasi. Ataylab tuzoq qilingan test. Ko'pchilik minutes ko'plik deb o'ylaydi. Aslida vaqt, pul, masofa ko'plik deb tursa, bular birlikdagi fe'lni oladi. Birlikdagi fe'l bo'lmish A javob emas, o'chib ketadi. C bilan D ni o'chirib tashlaymizda to'g'ri javobimiz is bo'lar ekan. Okay? Shunda to'g'ri javob bo'lar ekan. Demak, belgilab qo'yapman. Xo'sh, 7-testga e'tibor beringlar. Nor had either of us been best pleased when each has discovered that ... was planning a journey. Was the ajratib olasizlar deylik. Bu bilan nima demoqchiman? G'alati test ekan-ku bu.
biz ikkalamiz ham nor had either of us ikkalamiz ham best pleased xursand bo'lmadik demoqchi. When each har birimiz ikkalamiz demoqchi. Sen ham men has discovered aniqladikki bir-birimizni deyapti, sen yoki bunisi. Xo'sh, shunaqa testlarda bu singular noun bo'lib kelyapti mana bu yoqdagi noun. Chunki bu yoqdagi noun odamga ishora qilyapti. Singular nounga hech qachon s'dagi others va d'dagi other'ni qo'ya olmaysiz. Chunki ular ko'plikka yoki ko'plikka va ikkinchisi ankatligi ishlatiladi. Xo'sh. Endi another ning ma'nosi 4 ta 5 tadan bittasi another oxiri qolgani the other. Bu yoqda neither of us degan so'z va each degan so'z ikki kishiga ishora qiladi. Ikkisidan bittasi bo'lgandan keyin the other bo'lib aniq bo'lib qoladi. Shuning uchun B javob to'g'ri, A javobni o'chirib tashlayman. 8-testda Mr. Mackenzie waited for the class to ... before he continued. Bu yoqda phrasal verb qo'yishimiz kerak ekan. Bu yoqda kalt so'zidan, mana class degan so'zdan bilasizlarki, Mr. Mackenzie ustoz ekan. Davom etishdan oldin sinfda nimasini kutdi? Tinchlanishni kutdi. Tinchlanish degan so'z settle down bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz C. Bring up tarjimasi katta qilmoq, voyaga yetkazmoq, pass away o'lmoq, olamdan o'tmoq, bring on keltirmoq, keltirib chiqarmoq, keltirib chiqarmoq. Okay, boshqa javoblar o'chib ketar ekan. Tinchlanmoq settle down bo'lar ekan. 9-testga e'tibor beramiz. Explanation gapning egasi bo'lyapti. Mana shu test rosa qiziq testlardan bittasi. Ko'p bolalar xato qiladigan testlardan. Explanation for the problem didn't satisfy bu subjectdagi verbimiz bo'layotgan ekan. Buni tagiga chizib qo'yaman. Men bu bilan nima demoqchiman qaylar? Gapda ega bilan kesim bor, to'g'rimi? Ega bilan kesim bo'lsa, men bu yoqqa yana bitta kesim qo'ymayman. Ko'pchilik bolalar de javob beraylikda. Bu xato bo'ladi. De javob qachon to'g'ri bo'ladi? Qachonki mana bu yoqda which bo'lsa. Which bo'lmasa, was ham tushib qoladi. Was tushib qolsa, to'g'ri javoblarining given o'zi bo'ladi. Given o'zi bo'ladi. O'zimda holatda yo fe'lda ing formasi qo'yiladi, harakatni o'zi bajarsa. Harakat boshqa tomondan bajarilgan bo'lsa, uchinchi forma qo'yiladi given. Endi explanation giving qiladi emas. Giving qilinadi, shuning uchun to'g'ri javob B bo'lar ekan. Xo'sh, 10-testga e'tibor bering. Two factors, ikkita omil bor ekan. A particularly are nega e'tibor berasizlar? Are to be fe'li. To be fe'ldan keyin sizlar nima qo'yasizlar? Bu yoqda adjective qo'yasizlar. Qaysi bir adjective desa, C javobimiz adjective ekan. Qolganlar adjective emas. Mana bunisi noun, adverb, va oxirgisi ham noun ekan. 11-testga e'tibor bering. Sarah has lost her password again. It is the second time this. Second time, first time bilan qaysi zamonda kalt so'zi desa, perfect kalt so'zi. Perfect degan variant bizda A javobi ekan. Okay, mana bu time, second time, first time bu kalt so'z hisoblanadi. Kalt so'zga perfect qo'yilar ekan. If only degan so'z qaniydi deb zamonni bitta ortga suraveradi. Xuddi I wish ga o'xshaydi. Men bunlar nima demoqchiman? Har doim past qo'yishimiz kerak. If only David a bit more careful he would have been. Bu condition uchiga to'g'ri kelyapti. Condition uchiga nima qo'yamiz? Past perfect qo'yamiz. Bu degan A javobdagi were o'chib ketadi, C javobdagi was o'chib ketadi. Gapga e'tibor beringlar. Careful degan so'zga e'tibor beringlar. Careful e'tiborli. E'tiborli bo'lgandanmi yoki bo'lmagandanmi desa, e'tiborli bo'lganda demak it have been all right. Bu to'g'ri javobimiz had been bo'lar ekan. Baliq javob to'g'ri ekan. Mana bu yoqda A ketib qoldi. Buni to'g'rilab qo'yaman. A emas bu B bo'lar ekan. 13-test. Trevor didn't notice the sign. Bu yoqda didn't notice stages qo'yasizlar. Didn't notice sezmay qoldi. It was right in front of him. Uni to'g'risida, right in front of, ro'parasida turibdi. Bu ikkita gap bir-biriga zid bo'lyapti. Zid gaplar bir-biriga bog'lashda biz zidlo bog'lovchidan foydalanamiz. Zidlo bog'lovchi unless emas. Unless o'zbekcha tarjimasi masa degani. Masani o'chirib tashlaymiz. Due to tarjimasi sababli degani. Buni o'chirib tashlaymiz. Mana ikkita zidlo bog'lovchi. However zidlo bog'lovchi va even though zidlo bog'lovchi. Faqat however qanaqa gaplarda ishlatiladi? Qaynar howeverni men sizlarga tushuntirib beray. Misol uchun it rained, but we played oddiy misol futbol. Futbol deb yozib o'tirman, cho'zib o'tirmasdan qisqachagina tushuntirib qo'yaman. Mana shu gapni men qaynaqa qilaman? It rained, tochkadan keyin e'tibor bering, nuqtadan keyin however
verbundan keyin we played football desa bo'ladi ekan. However ishlatish uchun tochka bo'lishi kerak, tochkadan keyin however ishlatish kerak. Degan qaramizda bo'ladi. Mana bu yerda biz still degan so'zni ishlatsak ham bo'laveradi. Still baribir degan so'zga to'g'ri keladi. Still tarjimasi hali ham emas, baribir. Baribir to'g'ri keladi. Okay? Good. Endi howeverda alomatlari yo'q bu yerda, shuning uchun buni o'chirib tashlayman, e'tibor beringlar. Yana uni Telegram kanaliga tashlab qo'yaman, keyinchalik tashlab qo'yaman. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Telegram kanalimizni kuzatib boringlar. Telegram kanalimizning nomi bitta pastda chiziqcha test bo'lib ketaverar ekan. Bularni yozib o'tishlaring shart emas ekan. Xo'sh, bunday qilib qo'yaylik, propustit qilamiz, shunda tiniq ko'rinadi. 14-testga e'tibor beringlar. 14-testda Nargiza nima qildi? A javob qildik. To'xtalamiz, A javob qilinglar. I will definitely finish it by the end of the next week, dedi Taylor. Xo'sh, A javob qilinglar. Taylor said that. Zatdan keyin I'ni kelish xato. Chunki bu gapni I emas Taylor aytayotgan edi. A javob shunisi xato, o'chib ketdi. A javobda I kelish xato. B javob qilinglar. Taylor promised pastda kelyapti. Past gapga will qo'yilishi xato. Shuning uchun bu javobni ham o'chirib tashlayman. E'tibor beringlar, men nima uchun o'chirganimni aytyapman. Endi ikkita variant bor. Promisedmi yoki offeredmi? Offered bo'lish uchun can you, could you deb offer qilish kerak. Bunaqa holat yo'q yoqda. I will deb will aytishlik o'z va'dani bildiradi. Shunda promised to finish bo'ladi. To'g'ri javobimiz C. Yaxshi test ekan. 15-test qilinglar. After finishing the degree, Ali went on. Mana shu yerga to'xtalamiz. Mana shu intervyu beraman. Go on degan fe'limiz ikki xil holatda keladi. Go on ing bilan ham kelishi mumkin. Qaysi holatda desa, bitta mavzudan chiqmasdan turib, o'sha mavzuni davom ettirish ma'nosida keladi. Misol uchun I was talking about insects dedik. Insects. Bundan keyin I had some tea, choy ichordimda. And went on talking about insects. Hasharotlar haqida gapirishni boshladim deyapti-da. Davom ettirdim degan. Davom ettirdim. Bitta mavzuni to'xtatmasdan turib davom ettirdim. Go on degan so'zlaring infinitiv formada ham keladi. Fe'lning birinchi formasi bo'lib keladi. Qaysi holatda desa, baravar bitta mavzuni tugatib boshqa mavzu bo'lsa. Bitta mavzudan boshqasiga o'tsa, shunda infinitiv qo'yiladi. Endi hozir testimizga e'tibor beringlar. After finishing degree degan diplom, universitetdagi diplomni tugatdi-da, darajasi tugatdi. Ali went a well-known police officer. Bu yerda shu politsiyskiy bo'ldi deyapti. Mavzular o'zgaryapti-da. Struktura o'zgaryapti. Shunda biz tuni tanlashimiz kerak ekan. Mana bu C bilan eng xato javoblar hisoblanadi. To'g'ri javobimiz to become bo'lar ekan. Okay? 16-testga e'tibor beringlar. Rosa qiziq testlardan bittasi. Aslida bu qanaqa tuziladi desa, o'tgan safargi barcha testlarimizni mana shu testlarni muhokama qilamiz. Ya'ni qanday bo'ladi bu yerda? Ikki xil holat ishlatiladi. Each time da yozib beraman. Each time da for ali, for vali, for object bilan keladigan bo'lsa, fe'limiz infinitivda bo'ladi. Mana bu holat kuzatiladi. Misol uchun it's time for you to go, it's time for me to play, it's time for them to do homework bo'lsa. Agar it is time dan keyin gapni subjectga keladigan bo'lsa, uni fe'llarning qanaqa formada bo'ladi? Juda ham to'g'ri aytdilaring. Ikkinchi formada bo'ladi. Hozirgi e'tibor beringlar, you gapni egasi, fe'limiz ikkinchi formada bo'lmish, D javobni belgilashimiz kerak ekan. Qolgan javoblarda bunaqa holatni kuzatganimiz yo'q. To'g'ri javobimiz D bo'lar ekan. 17-testga e'tibor beringlar. A number of attempts. A number degan so'z ko'plikda ishlatyapti attempts bilan birga. Bu degani birlikdagi bo'lmish. A javobni olib tashlayman va C javobni o'chirib tashlayman-da. Ko'plikdagisini qo'yishimiz kerak ekan. Attempt qiladimi yoki qilinadimi bo'lsa, aktivdagisini o'chirib tashlayman-da, passivdagi bo'lmish have been made qilinadini belgilar ekanmiz. 18-testga e'tibor beringlar. I'd rather you ... phone me again. Xo'sh. Endi sizlarga bitta formula o'rgataman shu yerda. Formulamizning nomi mana bunaqa bo'ladi. Subjectdan keyin would rather keladigan bo'lsa, would rather. Undan keyin yana bitta subject, undan keyin verb keladigan bo'lsa, mana shu verbni zamoni bitta ortda yuradi, ya'ni ortda yuradi.
xuddi report speechga wishga o'xshab turib zamon ortga suraveradi. Men bu bilan nima demoqchiman? Bu yoqda hech qachon sizlar present yoki future zamonni qo'ymasliklaring kerak. Okay? Buni belgilayapman, o'chirib tashlayapman, e'tibor beringlar. O'chirib tashladim deb. Mana bu yoqda don't kelishi, say javobda want ni kelishi bular xato. Chunki presentga va futurega ishora qilyapti. Buni o'chirib tashladim, e'tibor beringlar. Endi I prefer you not bo'lmaydi-da. I prefer you not bo'lmaydi. Chunki to'g'ri javobimiz bunaqa struktura yo'qdir. I prefer you. I would rather you dan keyin mana didn't kelishi qonun qoidamizga to'g'ri kelyapti. Mana formulamizga zamoni bitta ortga surilganda belgilar ekan. Ramkaga qo'yib qo'yaman. Keyin testlarga anaqa Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. B javobni o'chirib tashladim va graf formulamizga A javob to'g'ri kelar ekan. 19-test. Many people have tried to persuade me. Ko'p odamlar menga ko'ndishga harakat qilib to go into politics, siyosatga kirishimni, but o'sha odamlardan hech biri has made me change my mind. Fikrimdan qaytara olmadi. O'sha odamlardan hech biri degan so'z. Endi meni odamlar meni deganda nechta odam qatnashgan bo'ladi menida? 2 tami yo 3 tami? Ko'p odamlar qatnashgan bo'ladi. Mana bu yerdagi A javobdagi neither, C javobdagi either, D javobdagi neither nechta odamga ishlatiladi? Juda ham to'g'ri. Ikkita narsa bo'ladigan bo'lsa, objects bo'ladigan bo'lsa, deb yozyapman. Ikkita objects bo'ladigan bo'lsa, biz ko'proq nima ishlatamiz? Biz both degan so'z ishlatamiz yoki neither va either deb ishlatamiz. Buni either deb o'qisa ham bo'laveradi, neither deb o'qisa ham bo'laveradi. Ikkalasi ham to'g'ri bo'lishi. Demak, many people ko'plik ishora qilgani uchun mana bu yerda neither javobi bo'lmish, either javob bo'lmish va D javoblar bo'lishlarni o'chirib tashlaymanda bitta to'g'ri javobimiz none of them bo'lib qolar ekan va 100% bu javobimiz to'g'ri hisoblanadi ekan. Ulardan hech biri meni ko'ndira olmadi. 20-testga e'tibor beramiz. Ilhom was tired, charchagan, went straight to bed. Shunda yotib qoldi. He slept ... and didn't wake up. Slept bu fe'l, tagida chizib qo'yamiz. Fe'ldan keyin nima qo'yamiz? Fe'ldan keyin adverb qo'yamiz. Qaysi biri adverb bo'lsa, faqat C javobdagi adverb ekan. A javob adverb emas, B javob adverb emas. Va hokazo. Bitta to'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 21-testga e'tibor beringlar. We all tried to push the van. Hammamiz surishga harakat qildik, but it ... move. Demak, bu yoqda asosiy e'tibor jihatim beradigan jihatimiz tried. Tried zamon o'tgan zamon. O'tgan zamonga men present future'larni qo'ymayman. A javobdagi can't, C javobdagi won't ni o'chirib tashlaymanda. Buni qaysi biri bo'ladi? Endi bu yoqda qobiliyatga e'tibor qaratmayapti-ku, to'g'rimi? Shuning uchun B javobdagi o'chirib tashlaymanda, D javobdagi wouldn't javobi to'g'ri bo'lar ekan. 22-testga to'xtalamiz. Well, don't be angry with me. Menga jahling chiqmasin. It's hardly my fault. Hardly gapni negativ qiladi, to'g'rimi? To'g'ri. Ichida not bor-da. Bu not borligi nimani bildiradi? Zo'r tuzoqli test ekan. Mana bu yerga not qo'ymasliklarini bildiradi. Bu yoqda not javobini yozyapman-da, e'tibor beringlar, o'chirib tashlayman. Bu yoqda not qo'ymaysizlar. Not qo'ymasak mana B javobdagi is not o'chib ketadi va D javobdagi don'tlar o'chib ketar ekan. Will you bo'ladimi? Bo'ladi. Nima uchun? Chunki gapni boshida don't be deb buyruq gap beryapti. Buyruq gaplarga hammasiga will you qo'yiladi. Is it qo'yilmaydi. Chunki bu yoqda is to'xtanglar. Don't be angry with me. Menga jahling chiqmasin virgul. Virguldan keyin e'tibor beringlar. It is hardly my fault. Bu meni aybim emas deyapti. Shunday emasmi deyapti. Bu yoqda is degan so'zga e'tibor berasiz. Bu yoqda buyruq gapligiga e'tibor berasiz. Tuzoq qo'yilgan ekan bu. Shunda 22-testda vaqtdan to'g'ri javobimiz shubhali ekan. Qani? Well, don't be angry with me. Menga jahling chiqmasin. It is hardly my fault. Men aybim emas. Shunday emasmi? Buyruq gap bo'lsa will you bo'ladi. Agar it isga e'tibor beradigan bo'lsa, is it bo'ladi. Shunda mana bu don't be angry emas, mana virguldan oldingi qismini ajratib olamiz. Bu virguldan oldingi qismi bizga kerak emas. Virguldan keyingi qismiga qaraymiz. Shunda virguldan keyingi qismida is yo'q, is bor va shuni tanlab olar ekanmiz. Oddiy yo'li shu, boshqa hech nima yo'q. E'tiborlaringiz uchun rahmat, hurmatli abituriyentlar. Salomat bo'linglar, Xudoyim kuch-quvvat bersin. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosishni unutmanglar. Sizlarni obunalaringga qarab, men qiziqarli narsalarni o'rgatishga harakat qilaman. Salomat bo'linglar. Rahmatika.